Hech birimiz paxtaday oq emasmiz. Hech birimiz ko'mirday qora ham emasmiz. Xato va kamchiliklarimiz o'zimizga yarasha. Shunga qaramasdan millatimiz dardini o'z dardi deb bilgan, qayg'usi O'zbekiston, da'vosi Turkiston bo'lgan yurtdoshlarimizning har birini hayotim qadar qadrlashimni, yurak salomlarimni esa mamnuniyat ifodasi sifatida qabul qilasizlar degan umiddaman. Omon bo'ling, milliy kadrlar. Sizlar millat asillarisiz. Toza qonli nasllarisiz. Ota yurtning mas'ullarisiz. Omon bo'ling, milliy kadrlar. Do'st ko'ringan minglagan yovga, jonlaringiz tikib garovga, kirayotgan qonli olovga omon bo'ling, milliy kadrlar. Sizlar umid uyin chirog'i, Jaloliddin keskir yarog'i, Turkistonning shonli bayrog'i. Omon bo'ling, milliy kadrlar. Sizlar borsiz, yurtimiz omon. Sizlar borsiz, salomat har jon. Dushmanlarga keltirib Qur'on. Omon bo'ling, milliy kadrlar. Hech biringiz bilmay yuzingiz, iskavchilar iskar izingiz, yuraklarda sizning ismingiz. Omon bo'ling, milliy kadrlar. Qo'llarimni ochib duoga, yalvarurman qodir Xudoga, qalqon bo'lib yovga, baloga omon bo'ling, milliy kadrlar.